Assalomu alaykum, quyosh xovozlari. Salomatmisizlar? Zerikib qolmadinglarmi? Xudo xolasa bu galgi sayohat qiladigan fermamiz go'sht yo'nalishida boqiladigan ferma asosan. Like bosib, kommentariyada chiroyli fikrlar berib, fikr qoldirayotgan insonlarga kattakon rahmat. Sizlarni Alloh rozi bo'lsin. Unda videomizni boshlaymiz sekin. Mana okeylar. Bu yerda Italyanski Hikol, Poltavski Serebro va Burgun qo'yonlari boqiladi asosan. Go'sht yo'nalishini eng mahsuldor zotlari. Ovozim past chiqib qolishi mumkin, chunki bu ferma sexda joylashgan. Ovoz eshitilmay qolishi mumkin. Shuni hisobiga. Bunun bolları ham bor ekan. 12 ta bola qarayotgan ekan. Italyanski Hikol. Fransiya, Italiya davlatlaridan keltirilgan de buni. Ota bobolari. Bu Poltavski Serebro. Kumush rang. Bu ham Hikol. Bular Burgundiya. Dunyo bo'yicha go'sht yo'nalishi bo'yicha birinchi o'rinda turadi deb sam adashmayman. Mana buni bolalari ham bor. Go'zalligini qaranglar. Mashalloh. Bular urg'och qo'yonlar hammasi. Bu yo tomonda erkaklar ekan. Mana. Karmushkalar to'ppa to'la. Bu yo tomonda maladoylar, mana mana shu qo'yonlar 3 oylik, 3,5 oylik qo'yonlar. Hozir ko'ramiz veslarni. Bu parodalar 3 oylikdan uzun boshlab so'yilaveradi. Kecha. Mana 2 kilo, 2,5 kilo. Tinchida hozir. Kimga go'sht kerak bo'lsa, sveji halollab so'yib beraveradilar. Mana shu 3 oylik, 3,5 oylik aynan go'sht bo'lib turganlarni so'yib beradilar. Mana mana bu quyon 12 ta bola boqayotgan bo'lsa ham mana baqvat turibdi. Chiroyli quyonimiz. Italyanski Hikol. Bu so'yilsa uje kamida 1,5 kilo go'shti bor. 3 oylik, 3,5 oylikdan so'yish boshlanadi. Eng vitamin boy yumshoq payti bo'ladi go'sht. Maladoylar. Bunaqa narsalar ham bor. Uxlayapti.
Bu quyonchilik bir kamida 15 kunlik o'zi ko'zlari ochilishi boshlagan. Onasidan bir 40 kunlik bo'lganlarda uje ajratishni boshlaymiz, xudo xolasa. Agar kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bular toza italyanskiy hikoyalar. Leyla Pana liniyalarida. Ota-onasi Leyla Pana'dan kelgan ekan. Leyla Pana'ni taniydiganlar bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Yana olaylik. Bola boqayotgan quyon baquvvatligini. Hurmatli kuzatuvchilar, kimga quyon go'shti kerak bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Sveji halollab so'yib beraveradilar. Quyon go'shtini foydalari ko'p, sahri bor. Keyin yog'li go'sht mumkin emas bo'lgan odamlarga ayni muddao. Quyon go'shti ham immunitetni ko'taradi. Shamollagan odamlarga berilsa, sho'rvasini ichirilsa, foydasi ancha yaxshi. Keyin iloji boricha videolarimizdagi like, comment yozib ketishni unutmanglar. Qancha like ko'p bo'lsa, comment ko'p yozilsa, YouTube ko'proq odamga reklama qiladi, ko'rsatadi, quyonchilik keng tarqalaveradi. Xudo xolasa videolar qilishda davom etaveramiz, to'xtamaymiz. Sog' bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha. Men o'kalar aytib o'tganimdek, bu quyon fermasi sexda joylashgan, paddon ishlab chiqariladigan. Agar kim kerak bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar, har xil razmerda, har xil firmalarga ishlab chiqarib beraveradilar.